eng zo'r tomoni darvozaxonani oldida mana qaranglar. Вообще maza qilyapti odam. Kirganda ikkita mashina bemalol so'rtoy qilingan. Bu tomonda mana ziloniy zonasi. Shuna shirin hid bo'lib turibdi, mana gul. Eshiklar, oynalar akva, konditsioner bor. Uy poni 100% nima ekan, super pol ekan. Ba'dan ham kirib kelsa bo'ladi, u tomondan ham kirsa bo'ladi. Kirganda hol qismi mana qanday katta, divanlar qo'yib, televizor qo'yib, bu ham bemalol mehmon kelganda o'tirsa bo'ladi. Bu tomonga ham yurish bor ekan. Ayollar tayponi laminat, kirganda o'ng tomonda mana zal. Katta, juda ham xonalari katta qurilgan ekan. Buni aboy qilingan. Vardı bitta xona mana. Oyga odam maza qilib yashaydigan rayon. Sentrga ham yaqin, mahalla ham yaxshi ekan, chiroyli ekan. Sanuzel. Mana yana bitta xona mana. Bu tomonda yana bitta xona, ichida sanuzel bilan ekan. Ikkita sanuzel bor ekan. 5 xona uy, 5 sotikka tushgan. 3 sotik, 5 sotik. Mana yana bitta sanuzel bor mana. Gaz suvlardan muammo yo'q. Ba'da oilaga o'tirib bemalol keyin qo'yadigan ovqat pishirib bemalol bitta oila o'tirib ovqatlanaveradi. Hamma holati yaxshi, bu tomondan ham kirib kelsa bo'lar ekan uni. Qo'shimcha yo'qolaman deganlar bo'lsa, bu tomonga ham bemalol solsa bo'laveradi.